Yo'lga chiqdik, xudo xohlasa, ketdik. Mana, xudo xohlasa, Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg Rustamel avtobusimiz yo'lga chiqyapti, mana, xudo xohlasa. Yo, bismillah. Mana Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg Rustamel avtobusimiz. Akalar, hamma yaxshi joylashdimi? Avtobus qanaqa, yaxshimi? Rustamelga жалоба yo'qmi? Yo'q, bismillah. Так. Mana, xudo xohlasa, Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg Rustamel avtobusimiz yo'lga chiqyapti. Akalar, hamma yaxshi joylashdimi? Avtobus yaxshimi? Yaxshi. Bizga жалоба, Rustam akaga, Ella opaga жалоба yo'qmi? Yo'q. Eng yaxshisi biz joylashdik. Так, Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg Rustamel avtobusimiz. Yekaterinburg, Chelyabinsk, Toshkent. Birinchi avtobusimiz chiqib ketyapti. Ikkinchi avtobusimiz Mashko'k bo'ladi. Bugun ketadi bu ham. Срочно ketadiganlar kelib yozilib qo'yinglar. Adresimiz Zavokzalniy 19.